Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Mashhurlar olami kanalini ashaddiy obunachilarim, aziz do'stlarim. Mana shu qisqacha videoroliklarimiz faqat sizlar uchun. Faqat oxirigacha ko'ring, like bosing, albatta kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Hammaga oldindan rahmat. Marhamat, video ko'ramiz. Hamma jonim dardida iymon izlab qoldida. Hamma jonim dardida İman izləb qaldı da. Unutkənlər Allahımını bugün eskə aldı da. Allahımını unutkənlər bugün eskə aldı da. Virustan məs Allahdan qorq, uzat bergən caninni. Alsa alıb qoyar dərrav bütün xalı malinni. Virustan məs Allahdan qorq, Allah bergen caningni. Alsa alıp koyar darrav bütün halu malingni. Dua da bul aziz insan, dua erur asli dava. Agar Allah istemese alalmayızmız hatta cihal. Habiblar bu virus öpkeni egallab insanning tezda vafat etişige sebep boladı deyişyapti. Siyosat shunoslar bu virus ba'zi davlatlarni iqtisodiy tanazzur deb aytmoqda deyishyapti. Qora shlyapaliklar bu maxtik virologik urushlar mamlakatlarni bo'ysindirish uchun qo'llayapti deyaptilar. Bo'yniga xoch osib ustiga maxsus libos kiyib yuradiganlar bu olamning nihoyasi tugashi deyaptilar. Endi men aytaman ki bu vabo Alloh taolaning askarlaridan bo'lib Allohimni bizga hujjatni qoyin qilish uchun yuborgan. Islom dini erkak ayolning aralashib yurishidan qaytargan bo'lsa-da, ko'rishganda quchoqlashib, og'iz burun o'pishib ko'rishadiganlar bor edi. Bugun ular salomatlikni asrash uchun bir necha metr uzoqda ko'rishayaptilar. Dinimiz hijobga buyurganini bilsa-da, hijobning ustidan kulib uni jahillik, qovoq-qaloqlik sarqiti deb turadiganlar bugun sovuqdagi pingvindek qaltirab ko'chaga niqob va qo'lqopda chiqyaptilar. Namozimiz bizga farz ekanligini bilsa-da, manavi yerim toza deya, qalblari toza va tanam ham toza deb tahorat qilishga hojati yo'qligini da'vo qiladiganlar bugun yuz qo'llarini sovunib shu darajada yuvayaptilarki, hattoki suyaklari sinib ketay deyapti. Alloh taoloni ko'rmagani uchun iymon keltirmaydigan dahidlar bugun uy va ko'chalarda ko'zlari ko'rmayotgan virusni yuqishidan qo'rqib yuribdi. Juda ko'p insonlarning vijdonlari tozalanishi uchun o'z o'rnilarini bilishlari uchun dunyoda yashaydik, nega yashaydigani uchun anglashi uchun fursatda bugunlar. Shu kunlarda hatto Ka'bay muazzamaga ham qo'llarimiz tegolmay turibdi. Vijdonlarimiz toza bo'lib, gunohlarimizga qattiq tavba qilib, afsus nadomat chekib, Alloh taoloni huzurida siniqlik, xorlik holida turishimiz uchun fursatdir bu kunlar. Sabablarini qilaylikda Alloh taoloning o'ziga tavakkal qilaylik. Shifoni o'zidan so'raylik. Alloh taolo qaysi dardni tushirgan bo'lsa, albatta davosini ham tushirgan. Shifo beruvchi faqat o'zidir. Alloh taoloning ko'p istig'for aytib tavba qilaylik. U zotga ko'p tasbih aytaylik. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga salovat va salomimni ko'paytaylik. Tongi va kechki duolar muntazam aytib yuraylik. Alloh taolo yurtimizni, xalqimizni turli kasallik va vabolardan asrab, o'zining hidoyi yurtidan ayirmasin va xotinimizni chiroyli qilsin. Maqola muallifi Nozimjon Hoshimjon. Matnni Karomjon tog'a o'qidi. Mana shu